Ha. Ya 100 istəyişin 200 faiz düşdü. 1800 yüzüge. Bilmədim, mənə fərq yox. Düşsə düşdü, düşməsə düşmədi. Düşməsə heç qanaq video qoydurmayım mən. Ha, böyle işin yapıp çıkıp git. Barchaga assalomu alaykum, sizler bilan yana GameFanat ve kanalımız tarixida ikinci marta hazır Open Case video çıkarışıga hareket qilamiz. Menimcha o'tgan mana bu video ham yaxshigina omadli kelgandi. Bu safar ham shunaqa omadli keladi deb o'ylayman. Albatta videoda kamroq gapirib qisqa qilishga harakat qilaman. Biz videoni boshlaymiz. To'g'risini aytadigan bo'lsam, bu ruletkaga hozir birinchi marta kirib ko'ryapman. Oldin keladi deb eshitgandim, lekin qanaqa ko'rinishda bo'lishini ko'rmagan ekanman. Demak, bizga qaytib kelgan mumiyalar sariq ham bor ekan, oq ham bor ekan. Anavda yok mu? Ondan ham bor. Ne xullas, birinci 10 taligi bizni ochamiz. YouTube'ni qarab ko'rmadim, kimga qancha ishiga tushyapti, tavakkal deb shunda bitta klient qiziqtirib qo'ygan uchun u video qildim. Ya birinci 10 talikda PDP kiyimi, menimcha normali. İkinci 10 talikni bosamiz. Xullas, mumiyani ochish niyatim yo'q edi, o'sha aytgandek klient qiziqtirib qo'ydi. 600 yuziga tushirib yapti. Ya PDP ni yana kiyman omadli kelyapti. O normali legendar ni. Demak, open case ni davom ettiramiz. Juda omadli keldi deb o'ylagandim, lekin bitta juda qiziqarli voqea bo'ldi. Sal open case ni tugatib, oxirida aytaman. Ultimate haqida albatta. Oo, mana u men yoqtirgan nima deydi? Bodring achkim o'shani berdi, hamda PDP ayiqchani kallasini berdi. Qani, demak bu 4-chi anaqamiz. Xo'sh. Uje sekin-sekin boshida omadli bo'lib, omadsizga qaytyaptimi, bilmadim bu. To'g'risini aytadigan bo'lsam, uje 2 haftadan beri PUBG'ga uncha-muncha o'ynashga kirganim yo'q. Ya. Bunda ham qanaqadir omadsiz keldi. Endi omad kelishi qiyin, bizga PUBG nima deydi, case'dagi eng zo'r narsani berib qo'ydi. Endi boshqa narsa bermasa kerak, ha? Yakazyolcha. Bunda kraska. Bunda ham hech narsa yo'q. Garant ko'tib, garant ochib, nimadirlarni bos tashasak, bizga garant beradi. M762 ga kuchaytirilgan aruja berar ekan. Xullas, open case ham nimadir bo'ldi. Tugatamiz endi ana voqeaga qaytadigan bo'lsak, uni tushirib, garderobga qarasam, garderobda turmas ekan bu. Ya dedim, YouTube'da ilk güçlü video görsem hiç hayste bonusu düşmeyen bu nemeydi? O anakalarım, YouTuberlarım şimdi basıp görüp bu nemeyken ha deyip koyduk hayran ben. Bu nemeyken ha ben bunu yazdım. O zaman hayste bu nema valla git. Keyin kirim bana şu cihazı kırıp görsem bana şu turptu da üstüge bassam bana şu çölesinden bir tanesini tanla diyaptı. Demek o zaman bunu tanla ultimate dolamız elbette. Endi buni bemorol kiyib ko'rsak bo'ladi. Qandaydir bir telefonda boshqa chiroq ko'rinyapti. Yaxshisi hozir kompyuterga o'tib olaman. Qandaydir kompyuterda baribir boshqa chiroq ko'rinadi. Bilmadim, ekran katta bo'lgani uchunmi. Mana bu kostyumga keladigan bo'lsak, to'g'ri bu ultimate kostyum, lekin qandaydir ko'rinishi unchalik chiroyli emas. To'g'ri, mana bu grafika yaxshiroq bo'lsa, mana yaqinlashtirib ko'radigan bo'lsak, mana bu cook effekti qandaydir boshqacha kostyumlardan ajralib turadigan qandaydir effekt beradi. Lekin menga har doim kiyib yuradigan mana bu mifik yoqadi. Nega bilmadim. Xullas, videoni shu joyda tugatamiz. Hammaga rahmat, hammaga xayr.